assalomu alaykum hurmatli al obod akademiyasining kuzatuvchilari sizlar bilan birgalikda abituriyent grammatikasini o'rganishni davom ettiramiz bu galgi darsimiz to'ldiruvchi olmoshlar mavzusiga bag'ishlanadi agar bundan avvalgi darsni ko'rgan bo'lsangiz bundan avval biz kishilik olmoshlarini qoidalarini oddiydan murakkabgacha o'rganib chiqqan edik yana ham bir takrorlab olamiz demak birinchi shaxs birlik kishilik olmoshi ay men ikkinchi shaxs birlik kishilik olmoshi yu sen uchinchi shaxs birlik kishilik olmoshlari uchta bo'lib ular jinsga qarab moslashadi He, erkaklar uchun she, ayollar uchun it insondan boshqa jamki narsalar uchun birlikdagi otlarga ishora qilib u degan ma'noni bildiradi birinchi shaxs ko'plik kishilik olmoshi we, ikkinchi shaxs ko'plik kishilik olmoshi yu va uchinchi shaxs ko'plik olmoshi ze. mana bular kishilik olmoshlari edi biz bugun mana shu kishilik olmoshlarning to'ldiruvchi olmosh shakli qanday bo'lishligi haqida o'rganamiz yana bir eslab olamiz kishilik olmashlari hamma vaqt gapning boshida kelib undan keyin fel kelishi kerak to'ldiruvchi olmashlar esa aksincha avvalo to'ldiruvchi olmashlarni shaklini o'rganib olishimiz kerak demak I ning to'ldiruvchi olmash shakli mi ning to'ldiruvchi olmash shakli you. He ning to'ldiruvchi olmas shakli him shiniki her itniki it viniki as bo'ladi yuniki yu zeniki yu. zem tarzida ifodalanadi bularni endi o'zbek tiliga tarjimasi qanday bo'ladi desa e'tibor beramiz bittanan buni menga beraman Min, men minde meni menga menda va mendan yu sen seni senga senda sendan him u uni unga unda undan as biz bizni bizga bizda bizdan zem ular ularni ularga ularda ulardan mana shu olmoshlar to'ldiruvchi olmoshlar deb ataladi mi yu him her it s bularni yani yodlab olish kerak ana endi to'ldiruvchi olmashva almaşlar, kishilik o'rtasidagi farq nimada desa birinchi farq olmashlari hamisha gapning boshida kelib ega vazifasini bajaradi masalan i da tahlil qilsak i gapning egasi va u vazifa və jihatdan ega endi men to'ldiruvchi olmash o'zbek tilidan farqli o'laroq ingliz tilida to'ldiruvchi olmashlar ikki o'rinda ishlatiladi ularning birinchisi a shakl ularning birinchisi to'ldiruvchi olmashlar hamisha predloklardan keyin keladi predloglar mavzusini hali vaqti esa o'tamiz hozircha siz biling of from at kabi yoki in so'zlarini bular predloglar mana shunaqa mana shunga o'xshash so'zlar bilan ya'ni predloкlar qanday desa so'roqqa javob bo'lmaydi masalan from dan degani so'roq berib bo'lmaydi ayt da degani bunga ham so'roq berib bo'lmaydi mana shuni so'roq berib bo'lmaydigan so'zlardan keyin to'ldiruvchi almashinadi masalan misol keltirsak hop the book is in it tarjima jihatdan kitob uning ichida bo'ladi ana endi mana bu yerda itga e'tibor bersak indan keyin kelganning hisobiga biz buni to'ldiruvchi olmosh deymiz yoki boshqa holatda predloglar bilan kelsa masalan i am in front of him bo'lishi mumkin men uning oldidaman shu holatda of predlog predlogdan keyin to'ldiruvchi olmosh shakli keladi him ya'ni men bu o'rinda hini ishlatishim xato test bo'lgan taqdirda ham quyidagicha variant berilishi mumkin in front of him himni e'tiborga olamiz hozir masalan variantlar quyidagicha bo'lishi mumkin he deb berish mumkin she deyishi mumkin him deyishi mumkin yoki xo'p, her deyishi mumkin biz mana shu holatda gapda testda of bor ekan ekanku deya himni olishimiz to'g'ri bo'ladi sababi of predlog predlogdan predlog, keyin esa olmoshlaring to'ldiruvchi olmosh shakli keladi ikkinchi b qoida to'ldiruvchi olmoshlar fe'ldan keyin keladi ya'ni fe'l plyus to'ldiruvchi masalan aytaman i sow you men seni ko'rdim bunda so fe'l ko'rdi nima qildiga to'g'ri keladi yu nima desa bu to'ldiruvchi olmosh nega to'ldiruvchi almashish shartli? chunki u fe'ldan keyin keldi yoki boshqacha misol he saw me. u meni ko'rdi bunda me qanday olmosh esa me to'ldiruvchi almash. nega to'ldiruvchi almash almas keldi desa undan avvalgi so'z saw fe'l demak umumiy xulosa beramiz kishilik olmoshlari gapda gapning avvalida kelib gapda ega vazifasini bajarsa va undan keyin fel keladi ya'ni fe'l keladi kishilik olmashlari gapning boshiga kelib ega vazifasini bajaradi va undan keyin fel keladi to'ldiruvchi olmashlar aksincha to'ldiruvchi olmashdan oldin predlog bo'lishi kerak in it from with, between among kabi predloglar bo'lishi kerak yoki Bundan avval fe'l bo'lishi kerak mana shu ikki holatdagini to'ldiruvchi olmash ishlatiladi to'ldiruvchi olmashning almaşıq, pichlak olmash farqi ham shunda ana endi qaraymiz ba'zan testda to'ldiruvchi olmashlar qator kelgan bo'lishi mumkin biz o'shanda qanday tanlayman deb o'ylanib qolganimizda quyidagi usulga amal qilamiz olmoshlar bilasiz o'z nomiga muvofiq o'zidan oldin kelgan so'zlarga ishora qiladi deylik

you, as va him so'zlarini ko'rdim to'rttalasa ham to'ldirib olmas ekan endi qaysi birini tanlayman desam men aysodan oldingi qismiga e'tibor berishim kerak Father inobatga olinadi buni hali vaqti kelsa aytamiz qaysi ega qaysi ega emas deb Father so'zi ota va bu мужскоrоga ishora qiladi o'tgan safar aytganmiz you bilan mega mos tushayotgani yo'q bular yakka ana endi biz himni belgilaymiz ning ishlatilishi esa bu yerda xato bizni degani fazrni ishlatilishiga xato ravishda kelib qolishi mumkin biz qachon ishlatiladi esa o'shanda bunday deyishimiz mumkin masalan you and i deb berganimizda yoki v ni ishlatilishiga ishora o'rindagi so'zlar kelgandagina as ishlatiladi masalan you and i qandaydir bir gap keldi-yu, he so a deb bersak ana o'shanda to'g'ri bo'ladi shuning uchun sizga tavsiya bundan avvalgi kishilik olmoshlari mavzusini ko'ring chunki kishilik olmoshini tushunmasangiz bundan keyingi o'tiladigan mavzuni birortasi ham tushunmasligingiz mumkin ana endi test ishlash holatiga kelsak test ishlanishda qanday bo'ladi desangiz e'tibor qiling to'ldiruvchi olmoshlar yoki yoxud umumiy olmoshlar mavzusi bo'ladigan bo'lsa biz birinchi navbatda qiladigan ishimiz olmoshlarning shakliga qarash masalan ikki xil variant biz bundan avvalgilarini o'chirib tashlaylik mana shu yergacha inobatga olsak agar sizga bir savol tushdi va savolni birinchi olmoshlarini ishlashsa variantga qarang men e'tibor qilaman a variantda hi bor ekan demak kichilik olmoshi b variantda shi bor ekan demak bu kishilik olmoshi C variantda him bor ekan demak bu to'ldiruvchi olmosh d variantda hers bor ekan demak bu egalik olmoshi endi men kishilik egalik va to'ldiruvchidan iborat bo'lgan variantni ko'rganimdan keyin birinchi qiladigan ishim olmoshlarni vazifa jihatdan to'g'ri joylanishyaptimi yo'qmi shunisini aniqlab olish hi bilan shiga e'tibor beraman kishilik olmashinig gapdagi o'rnimak kishilik olmoshi gapda ega e vazifasiga kelib undan keyin fel kelishi kerak endi mana bu yerdan chiziqchalar qoldirilgan bo'lsa masalan e'tibor beraman bu yerda ega fe'l munosabati yo'q shuning uchun a bilan bni xato deb o'ylayman horsga keladigan bo'lsak egalik olmashini ishlatilish o'rni bu yerga to'g'ri kelmaydi buni kelgusi darslarda o'tamiz hali himni olaman sababi of predlog deyman predlog bo'lganligining hisobiga him to'g'ri javob bo'ladi ana endi ikkinchi usul to'ldiruvchi olmashlar men variantlarga yana bir marta ko'z yugurtiraman me to'ldiruvchi olmash yu to'ldiruvchi olmosh as to'ldiruvchi olmosh va him to'ldiruvchi olmosh to'rtta to'ldiruvchi olmoshni ko'rganimdan keyin men shubhasiz undan avvalgi gapdagi ishora qilinayotgan so'zga e'tibor qaratishim kerak demak bu yerda husanning dadasi ishora qilinganligi uchun men dada so'ziga qarab bundan keyin to'ldiruvchi olmosh qo'yishim kerak meni tushuningiz degan umiddaman asosan to'ldiruvchi olmoshning bor yo'q qoidasi shu bundan ortiq qoida bo'lishi ham mumkin emas eng osoni to'ldiruvchi olmish predlogdan keyin va fe'ldan keyin keladi shunday qilib bugungi darsimizning darsimizga nihoyasiemiz agar sizga video manzur kelgan bo'lsa kanaliga obuna bo'lishni va kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki подписатьс tugmachasini bosib qo'yishni unutmang Bizning kuzatishda davom eting albatta har bir mavzu o'tilganda unga doir test qanday qan ishlanish yo'l yo'riqlari ko'rsatib o'tiladi va qoidalar 0 dan oxirigacha beriladi bitta ham qoldi qolmasdan bunga kafolat beramiz albatta e'tiboringiz uchun rahmat